Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli, eson-omonmisizlar? Uydagilar hammalaringiz tinchmi? Mana ko'p yilcha bo'ldiki, siz azizlarga video tashlamay qo'ydik YouTube'ga ba'zi bir ishlar bilan. Endi xudo xolasa bu yog'iga tez-tez video tashlab turishga harakat qilamiz. Endi xudo xolasa bu yog'iga sizlarni tishlar bo'yicha nima qiziqtiradi, qaysi temalarda video qilsam bo'ladi, o'shalar haqida kommentariyaga yozib qo'yinglar. Shunga qarab xudo xohlasa yangi videolarni, yangi savremenniy usullardagi davolashlarmi, tish qo'yishlarmi, implantlar haqidami, narxlari haqidami, nima qiziq bo'ladigan bo'lsa o'sha kommentariyaga yozib nima qilib boringlar. Albatta men o'zim kuzatib boraman kommentariyaga, qo'limizdan kelgancha, bilimiz yetganicha sizlarga o'shalarni atvetini qilishga harakat qilib boraman. Tishlarga oid bilimingizni ko'tarib borishga harakat qilamiz. Sog' omon bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.